Sharqi Turkistonlik Uyg'ur qizlar Xitoyning Sharqi Turkistondagi bostirish siyosatlariga qarshi namoyish o'tkazdi. Har yakshanba kuni Germaniyaning Myunxen shahrida o'xshash bo'lmagan joylarda qurildigan ko'rgazma o'rinlarida rasm ko'rgazmasi orqali Sharqi Turkistonda yo'lga qo'yilayotgan jazo lagerlari tanishtirildi. Avstraliya ko'chalarida tilamchi qiyofada tilamchilik qilayotgan Xitoylar Avstraliya qonunlarining qiziq nuqtasiga aylandi. Xabarda qo'llarida pasportlarini ko'targanicha oldiga vatanga qaytish uchun yordamga ehtiyoji tushib qolganligi yozilgan qog'ozlarni qo'yib, boshqalardan pul tilayotgan bir to'p Xitoylarning ko'rinishlari berildi. Ko'zatchilar tilamchi siyoqidagi bu Xitoylarning davlati uchun istixbarot to'plash vazifasini ijro qilayotgan bo'lishi mumkinligi ilgari surildi. Xitoy tilamchilarining to'plagan naqd pullarini Xitoyga avatganligidan gumonlangan saqchilar ularni yaqindan kuzatishga boshlagan. Xitoyning Hong Kong aloydi memor rayonida demokratiya tarafdorlari Xitoyga qaytirish qonun loyihasiga va saqchilarning namoyishlarga tutgan muammolarga qarshi namoyish qildi. Rayondagi eng cho'ng ommaviy tashkilot bo'lgan fuqarolar kishilik huquq fronti tashkillagan yurish faoliyatlariga ko'pincha yoshlardan tashkil topgan 10 minglab kishi qatnashdi. Namoyishlar Victoria Bardistan guruhlariga bo'linib yo'lga chiqqan bo'lib, saqchilar bexatarlik bahonasi bilan markaziy hukumat binolarigacha yurishga ruxsat qilmaganligi uchun ular liniyasini o'zgartirishga majbur bo'lgan. Iran istixbarot ministrligi Mahmud Alavi davlatida Amerika va chatal davlatlarida jasuslik qilayotganlarni qo'lga tushirganligini, ularning salohiyatini bugun e'lon qildiganligini bildirdi. Poytaxt Tehronda ichilgan kabinet yig'indan keyin muxbirlarga so'z qilgan Alavi, har qaysi sohalarda va muhim markazlarda Amerika va boshqa davlatlar uchun jasuslik qilgan kishilarni aniqlab chiqdik. Qo'lga olish ishlari tamomlangandan keyin adliya organlariga topshirib berdik dedi. Iran inqilob muhofizat armiyasi Hormuz bo'g'izida Angliyaga tava bir paroxotni musodir qilgandan keyin paroxotlarning Paris qo'ltig'idan bexatar va erkin o'tishga kafolatli qilish nomida Amerikaning Paris qo'ltig'ida charlash va istixborot xizmatlarini boshlaydiganligi o'tirg'i qo'yildi. Amerika mudofaa ministrligi maslahatchisi Jon Rod Amerikaning ittifoqdoshlari bilan birga Sentinel deb atilgan tizim orqali paroxotlarning Hormuz bo'g'izi va Paris qo'ltig'idan erkin va bexatar o'tish uchun yangi bir harakat boshlaganligini aytdi.